Oy do'stim, bu narsa diska to'g'rilaydi. Axir bu sohaning bir qismi xolos. Go'yoki qiyindek o'ylanib turibsan. Bitta sotib olish kerak, ish bo'lar rivoj. Ishimda unum yo'q, расход larim katta. Topgan puling xarajatingga yetmayaptimi? Bu ham yetmaganday, og'ir kunimda ishlatolmasligim pand beryaptimi? Siqilma, ishlatishni o'zim o'rgataman. Xohlasang, bularni ham o'rgatib qo'yaman. Istasang, topilar har mushkulga iloj. Biz tomonga boqmasang, boqmas zamon ham. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu dunyo. Endi hammadan qolar ekan deb bepul o'rgatmayman-ku. Birinchi ijodim sizlarga yoqqan bo'lsa, поддержка qilasizlar degan umiddaman. Alijon Majidovga ham katta rahmat. Agar mana shu qo'shig'imiz 100 mingta layk yig'sa, bundan ham